Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz va biz Shahriyor Vlogs YouTube kanalida onajonlar tabrigini davom ettiramiz. Bugungi bizning manzilimiz Kogon tumanidir. Bu yerda farzandlari musofir yurtda yurgan aziz onajonimiz Zamiraxon onajonimizni 49 yoshlar bilan tabriklash maqsadida albatta ularning xonadonlariga tashrif buyuramiz hamda musofir yurtda yurgan Abbos akamiz hamda Nortoy akamiz nomlaridan ushbu jannatim onam deb yozilgan guldastani qolaversa Qur'on Karim to'plamlarini ularning otajonlariga hamda onajonlarga topshirib, xursand etishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Hamma-hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugungi tavallud ayyomlarini nishonlayotgan biz Zamiraxon onajonimizni qidirib keldik. Zamiraxon onajon, bugungi tavallud ayyomlaringiz bilan chin yurakdan tabriklaymiz. 49 yosh muborak bo'lsin. Topingchi, biz kimning nomidan keldik? Bilasizmi? Albatta, Nortoy akamiz, Abbos akamiz nomlaridan biz tashrif buyurdik. Ushbu jannatim onam degan guldastani sizga topshiramiz va albatta musofir yurtda yurgan o'g'illaringizni duo qilib qo'ying. Marhamat. Qarsaylarni chalib qo'yamiz. Rahmat kattakon, rahmat. Doimo sog'-salomat bo'ling. Farzandlarni duo qilib yurishdan hech qachon charchamang. Ular kelgunga qadar, ular kelgandan keyin ham hayotlaringiz shirin tarzda bo'lishi uchun shirinlik tortlarini ham qabul qilasiz. Doimo sog'-salomat bo'ling onajon. Qolaversa, ular onajonim bilan birgalikda otajonim Ravshan akani ham xursand qilinglar dedilar. Ushbu namozlarda duo qilib yurishingiz uchun Qur'on Karim to'plamini sizga berib yubordilar. Marhamat qilib qabul qilasiz. Har doim farzandlarni duo qilib, har doim farzandlarni duo qilgan holatda yursangiz, ular eng baxtli farzandlardan biri deb o'zlarini his qilar ekanlar. Doimo mana shunday yuzingizdan kulgu tabassum arimasin onajon. Qani edi tabiat qo'lidan kelsa, abadiy etolsa sizning umringiz. Rozimiz onajon, iloji bo'lsa sizga qo'shib bersin bizning umrimiz. Bir kechalik allangiz hurmati uchun 100 yillik umrimiz bag'ishlasak ham, ko'chirsak qalbingizga qalbimiz uchun qarzimiz uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, sizga yuragimdan yasardim haykal. Yo agar bo'lganimda mohir bir naqqosh, suratingiz chizardim berib ming sayqal degan so'zlarni farzandlaringiz nomlaridan qabul qilasiz va albatta ular otajonim ham xursand bo'lsinlar deya jonli ijrodagi taronani ham otajonim uchun kuylab beringlar deya iltimos qildilar. Albatta hozir ruxsat bersangiz Ravshan aka, jonli ijrodagi tarona siz uchun yangraydi. Marhamat. Qarsaylar chalib qo'yamiz. Yurupman davrim surib, qadamim soyasida. Yurupman qaddim kerib, g'urur toqoyasida. Yurupman davrim surib, qadamim soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor o'ngi so'llarim, ko'kka yetar qo'llarim, qadamim soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor o'ngi so'llarim, ko'kka yetar qo'llarim, dadamning soyasida. Dadamning soyasida, dadamning soyasida,
davrim surib dadam soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashadim hech so'lmadim dadam soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashadim hech so'lmadim dadam soyasida dadam soyasida tirikligi davlatim osh pishirar savlatim onam mening jannatim dadam soyasida tirikligi davlatim osh pishirar savlatim onam mening jannatim dadam soyasida dadam soyasida dadam soyasida yuribman davrim surib dadam soyasida dadam soyasida dadam soyasida yuribman qaddim kirib dadam soyasida rahmat kattakon. Bularni barchasi sizlarning xursandchiliklaringiz uchun. Doimo xursand bo'lgan holatda yuringlar. Farzandlaringiz nasib bo'lsa mana shu faizli xonadonlarga kelganlarda ularni quchoq ochib, peshonalaridan o'pgan holatda kutib olish sizlarga nasib ro'zaylasin yaratgandan ezgu niyatlaringizni so'rab qolamiz. Ibodat nima? Yaratganga itoat ham ibodatdir. Haqiqiy bandalik bilan sadoqat ham ibodatdir. Agar Alloh uchun sevsang, muhabbat ham ibodatdir. Agar Alloh uchun qilsang, tijorat ham ibodatdir. Otang birla onang qalbi o'tar Ka'ba tavofidan. Ular ko'nglini shod qilsang, shu xizmat ham ibodatdir. Albatta, yuraklaringiz, ko'ngillaringiz shod bo'lgan bo'lsa, albatta farzandlaringizni ushbu qilgan ishlari ham ibodat sifatida qabul bo'lishini yaratgandan ezgu niyatlaringizda so'rab qolamiz. Onajon, bugungi kundan taassurotlaringiz qanaqa? Marhamat, farzandlaringizga albatta tilaklaringiz, istaklaringiz bo'lsa, sog'ingan bo'lsangiz, sog'inganligingizni ham aytib o'tishingiz mumkin. Marhamat. Sog' salomat uyga kirib kelsangizlar man quvonib yuriyman. Sizlarni to'ylaringizni ko'rib quvonib yuraylik. Katta rahmat qilgan sovg'alaringiz uchun. Rahmat. Qarsaylarni chalib qo'yamiz. Ravshan aka marhamat, ana endi so'z sizga marhamat. O'g'illarimni hammasini rizqi butun, umri uzoq bo'lsin. Mana shu qilgan nimalar uchun katta rahmat. Doim mana shu otamiz, onamizga o'xshagan serfarzand bo'lib bizga o'shalar xizmatiga bo'layik. Doim sog' bo'lsin boshimizga. Yerlar oq bo'lsin, umr uzoq bo'lsin. Rahmat. Ilohim aytganingiz. Zamiraxon onajon, nasib bo'lsa mana shu Ravshan akamiz bilan birgalikda payg'ambar yoshlariga kirib yuringlar. Farzandlarni har doim duo qilib yuringlar. Zero musofir yurtda yurgan farzandlarni ota-ona duosi asrab turadi. Shuning uchun har bir namozlaringizda dasturxon boshida albatta ularni duo qilib qo'yishlaringizni sizlardan so'rab qolamiz. Aytmasangiz ham duo qilasizlar, bilamiz. Lekin albatta mana shu musofir yurtda yurgan insonlar ota-ona duosiga zor bo'ladi. Albatta kimnidir otasi bor, kimgadir esa yo'q. Sizlar albatta farzandlaringizni mana shunday chiroyli faizli xonadonda o'sib ulg'aytirib ushbu kungacha yetib kelishlariga asosiy sababchi inson siz aziz otajon onajonlar bo'lasizlar. Doimo sog'-salomat bo'lishlaringizni niyat qilib qolamiz. Kelinglarki, onajonimizni agar tabriklaydigan mehmonlar bo'lsa, hozir tilaklarni birin-ketin tinglaymiz. Kimdan boshlaymiz? Marziya opa keling, birinchi sizdan boshlaymiz. Mana bugun opamiz tug'ilgan kunlar ekan, doim boshimizga sog'-salomat bo'lsinlar, ana shu farzandlarni baxti kamolini ko'rib, quvonib yursinlar, nayralari ko'payib, o'g'illari ham sog'-salomat kelib, yaxshi-yaxshi joylardan kelinglar qilaylik. Bachalarim sog'-salomat yetib kelinglar. Sizlarni kutamiz, hammamiz sog'inamiz. Ilohim aytganingiz kelsa, yana kim davom ettiradi? Opajon marhamat, ana birin ketin davom ettiramiz. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Doim qo'llaringiz boshiga, do'mmatli boshiga, bizlar boshimizga sog' bo'ling. Navera-navera chaveralarni katta qilib mana shu uylarga sog'-salomatgina o'ynab kulib yuring. Siz xursand bo'lsangiz, biz ham xursand bo'lamiz. Yaxshi-yaxshi kelinlar qiling.
Ana Nurta Abbas, sog salomat kinaslayim yetib kelinglar. Nasib bo'lsa, agar sizlar uylaringizni boshlay yuboramiz kechangizlar. Nasib, nasib. Bo'ysalar. Sog' bo'linglar. Nasib qo'shaloq qilib ana. Akang aytdi o'zi. Albatta aytganingiz kelsa. Yaxshi tilaklarga qo'shilib qolamiz. Marhamat. O'ktam. O'ktam aka keling, hammasini so'rayapti. Avvalan bor xolajon, umringiz uzoq bo'lsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Mana onalarim ko'pda. Mana bittalarim tug'ilgan kunlari. Tabriklaymiz, boshimizga sog' bo'ling. Mana bu ukalarimizni boshiga ham sog' bo'ling. Ularni sizni duolaringiz asrab yursin, omadini bersin, yaxshi kunlarda xizmatda bo'laylik. Sizlar boshimizga sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Rahmat, katta. Aytilgan chiroyli tabrik so'zlariga qo'shilib qolamiz. Ana endigi tabrik so'zini albatta eksklyuziv tarzda bir insonga beramiz. Hozir ularni albatta ovozlarini tinglashlaringiz mumkin, o'zlarini ko'ra olmasangiz ham. Hozir ularni ovozlarini tinglab, kim ekanliklarini topib berasiz. Bo'ladimi onajon? Marhamat. Assalomu alaykum, mana yaxshimisiz? Kirib kelgan tug'ilgan kunlaringizni tabriklayman. Toyim boshimizga sog' bo'ling. Muhtarma akalarimni mana boshimga doim sog' bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmang. Tug'ilgan kunimni ham tabriklayman. Rahmat. Sizga yaxshi kunlaringiz. Rahmat. Rahmat. Kelinglar ushbu tilaklarga qo'shilgan holatda onajonimizni qarsaklar bilan tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Rahmat. Rahmat kattakon. Avvalo mana shu xonadonga nasib bo'lsa farzandlaringiz eson omon qaytib kelsinlar. Ungacha esa farzandlaringiz bitta tilaklari bor ekan. Endi ikkinchi iltimoslarni bajaramiz. Ya'niki ular shunday bir qo'shiq qo'yib beringlarki, onajonim mazza qilib mehmonlar bilan raqsga chiqsinlar dedilar. Marhamat qilib ushbu tilaklarni amalga oshiramiz ana endi. Agarda ruxsat bersangiz, hozir sho'x taronani qo'yib beramiz. Bo'ladimi Roshan aka? Marhamat. Sanam no
Amirxon ajon xursand bo'ldingizmi? Ana endi hozir eksklyuziv tarzda yana bir tabrik so'zini tinglaymiz. Hozir o'g'illaringiz bizni bevosita kuzatib turibdilar. Marhamat qilib, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hasbulloh. Nortoy aka yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Hozir keldik onajonimizni juda ham xursand qildik. Hozir keling, mana shu yerda barcha mehmonlar hozir sizni kuzatib turibdi. Mehmonlar qarshisida bitta chiroyli tabrik so'zini onajoningiz hamda otajoningiz Ravshan aka uchun albatta tilab qo'yasiz. Marhamat. Onajon, tug'ilgan kuningizni tabriklayman. Doim boshimizga sog'lom bo'l yuring. Zahir. Hamisha boshimizni ko'tarib yuring. Kasal bo'lmaylar. Farzandlarimiz bilan gaplashganimizda bitta narsani aytib o'tdilarki, nasib bo'lsa eng katta buyuk niyatim bor dedilar. Ya'niki Ravshan aka otamni, Zamiraxon onajonimni bir haj safarlariga olib borish niyatimiz bor deb aytib o'tdilar. Albatta ilohim mana shu niyatlariga Alloh taoloning o'zi yetkazsin. Marhamat, Abbos aka bemalol toza onajonimizni tabriklashingiz mumkin. Bo'ladi. Tabriklayman, sog'lomlar. Rahmat. Yo'q, Albatta azaldan bir gap qolib kelganki, hech kimsa tanlamas ota-onani. U kimdan tug'ilsa shudir onasi, uni kim yaratsa shudir otasi. Qay kunga duch kelsa shu zamonasi. Yangilash mumkindir bu zamonani, ammo yangilab bo'lmas ota-onani. Doimo farzandlar baxtiga omon bo'lishingizni yaratgandan ezgu niyatlaringizni so'rab qolamiz. Yaxshi o'tkazinglar tug'ilgan kuningizni. Rahmat. Salomat bo'ling. Hozir mana shu bizni kuzatib turgan farzandlaringiz uchun bitta duo qilib qo'yasiz. Barchaga ma'lum. Barcha mehmonlar bilan birgalikda. İlohim, bana şu kılgen numaralar için katta rahmat. Nima deymiz? Topkalar tüy tomosha ve kitsin. Bütkelerin Allah rahmat sığın. Giren kısmatları abadi büsün. Okuyukullik, farzarlik, burunluluk büsün. Yakşı yakşı kilde çürüp, şunların kısmatı gebilelik. Boşumuzga doyumuz ol büsün. Allah'a fakir. Allah'a fakir. Erken niyatlarız gibi son ama yetkasın.